Stephen Covey, bu insan agar men o'sha aftarni o'qimaganimda boya gap juda bir o'zimizga o'xshagan yaxshi ustoz ekan deb o'ylovdik. Bu insonni bitta yaxshi gapiki, har qanaqa ilohiy dinlar deydi, tigi asli bitta, insoniyatni yaxshilikka olib chiqish uchun, insoniyatni muammolarni hal qilish uchun, insoniyatni to'g'ri yashash uchun yaxshi dasturul amal degan odam Qur'onni o'qigan ekan bu inson, Tavrotni, o'sha Injilni Injilni endi avtomatik o'qiydilar, chunki xristian inson o'sha Amerikada kuchli psixolog, kuchli aytaylik, nafaqat psixolog, anglagan insonda. Masalan, hozirgi psixolog degan tushuncha bizda ozgina negativ paydo bo'ladiki, psixologiyani juda oddiy qarashyapti. O'sha qanaqadir kursida o'qib oldim, to'rtta kitob o'qidim, men psixologman deyapti. Men o'ylayman, deysa yanishadi. Psixologiya juda ham chuqur fan. Insonning psixikasi hattoki aqldan ham ustunroq fan hisoblanadiki, ba'zan buni aql bilan yechib bo'lmaydigan narsalar bor. Haligacha psixologlar masalan tushkunlikni bir yechimini, aniq yechimini topgani yo'q. Og'ir tushkunliklar hali ham o'lim bilan tugayapti va tushkunliklar soni juda ko'p. Aynan men o'ylardimki, psixologiyani yaxshi o'rgansa, buni baribir xohlaymizmi yo'qmi, tigi Qur'onga taqalyapti. Xohlaymizmi yo'qmi? Bu insonning kitoblari juda ham ko'p. Shulardan eng mashhurlaridan bittasi yuqori samarador insonlarning 7ta ko'nikmasi. Sem navik fisikepetini lide. Moshni instrumenti razvita lichnosti. Shaxsiyatni tarbiyalashda eng yaxshi qurollar. Bunda 7ta narsani ta'kidlagan bu inson. Nega aynan 7ta narsa? Sababi mana bitta-bitta o'shani ko'rib chiqamiz. Keyingisini o'tkazasizlar. Ha. Va Albert Einstein bilamiz, juda ham mashhur fizik, o'sha dunyoni ko'p mashhur insonlar qatoriga kirgan. Bu aytayotdiki, bizni hayotda uchrayotgan muammolarimizni o'sha fikrlash bilan hal qila olmaymiz deyapti. O'sha uruvindik fikrlash bilan hal qila olmaymiz deyapti. Ya'ni, ha, bu nima deganiki, u muammo hal bo'lgan paytida uni agar yuqori bosqichda o'ylamasak deyapti. Faqat o'zimizni manfaat uchun yechamiz bu muammoni deyapti. Ya'ni hamma jamiyat uchun, insoniyat uchun foydali bo'la olmaydi agar biz faqat o'zimizni manfaat bilan o'ylagan bo'lsak, deydi bu inson. I Tom Peters degan o'sha u ham bestsellerlar yozadigan inson, bu kitob shunaqangi yaxshiki, u sizni hayotingizni o'zgartirishi mumkin deb ta'rif bergan. Shu darajada katta nima bergan bu kitobga ta'rif bergan. Warren Bendis degan professor ekan, Janubiy Kaliforniya universiteti biznes professori ekan. Bu ajoyib kitobni hamma yaqinlarimga sovg'a qilgan bo'lardim degan ekan. Bu kitobni ta'rifi. Endi bu insonni qisqacha ta'riflagan bo'lsak, 1932-yilda tug'ilgan, 2012-yil vafot topgan. Liderlik, oilaviy munosabatlar, tashkiliy muammolar bo'yicha ustoz bo'lgan va Franklin Covey degan tashkilotni ochgan, uni direktori bo'lgan, uchriditori bo'lgan va juda ham ko'p bestseller kitoblar yozgan. Bittasi demak, Sem navik visikepeting lyudey, ikkinchisi Vosmoy navik deyapti. 8-chi ko'nikma, bu uje boshqa ko'nikma. Bu ong ostiga o'xshagan ko'nikmaki, u bu 7ta bosqichdan o'tgan inson uni oson hazm qiladi degan, nasib qilsa ularni ham keyingilarida bir nima qilamiz. Yana bitta yaxshi kitoblari Jit Ispolzuye Sem Navikov. Ya'ni 7ta ko'nikmani amalga oshirib yashash oson degan ma'noda. Liderstvo va asnovani na prinsipah. Demak, prinsiplarga asoslangan liderlik qoidalari. Glavniy vnimaniy, glavniy veshcham. Asosiy e'tibor asosiy narsalarga. Bu ham bestseller kitob. Yana bitta kitoblari Fokus ekan. Demak, hozirgi kunda ham biz ko'p aytamiz, biror sohani rivojlantirish uchun fokus qaratish kerak deymiz. Tarbaqaylab bir nechta ish qilaman degan odam ko'pincha orqada qolib ketadi degan ideologiya bor hozirgi kunda. Stephen Covey'ni demak o'zini kitobi bo'yicha maslahati shunaqaki, men deydi, hayotda eng olgan sabog'im deydi, eng muhim mana shunaqa bo'ladi deydi. Ya'ni agar siz hayotda juda katta maqsadlarga va o'zingizni oldingizga qo'ygan juda murakkab masalalarni hal qilishni vazifa qo'yasiz va uni tabiiy qonunlar bilan va shundoq butun jamiyatga foydasi keltiradigan prinsiplar bilan asoslangan holatda amal qilsangiz deydi, albatta erishasiz deydi. Ya'ni bu yerda bu urg'u berayotgan narsa albatta prinsip bo'lishi kerak qanaqadir. O'zingizni emas deyapti.
butun insoniyat tan olgan, insoniyatning ustozlari ilohiy dinlarda kelgan, umuman insoniyatning foydasiga, ya'ni o'sha win-win deymiz, ya'ni g'olib-g'olib ruhida beriladigan har qanaqa tamoyil bu sizga ham, u insonni ham va butun jamiyatni ham olg'a yurishiga sababchi bo'ladi deydi. Va shu asosida, shu ruhda yozilgan bu kitob. Demak, mana prezentatsiyamizni 4 bo'lak deb hisoblasak, filosofiya dili uspexa, ya'ni muvaffaqiyat kaliti deylik. Muvaffaqiyat kaliti, falsafasi kaliti, xohlagancha ta'rif bersa bo'ladi. Ustalavnene lichnik tseli, ya'ni shaxsiy maqsadlarni o'rnatib olish. Aynan shaxsiy bo'ldi, bo'ldi. Keyingisida pastreyeni, atnashiyeni, ya'ni endi uje bo'ldi munosabatlar, uje jamiyat bilan. Oxirida neprerivniy rost bo'ldi, bu uje juda ham yuqori uruving, o'sha sinergiya uruvini, o'sha u ham yutsin, men ham yutay, birga yutaylik degan g'oya. Hattoki win-win dan keyingi teori win, win, win. Men ham yutaman, sen ham yutasan, jamiyat ham yutadi. Bu eng go'zal ekologiya, hamma yutadi. Alloh ham xursand bo'ladi, Alloh ham rozi bo'ladi.